Farzandimiz ham katta bo'lyapti, uyalmaysizmi bunaqa yurishdan? Nimadan uyalaman? A? Kimdan uyalaman? Bilasanmi, men faqat sendan uyalaman. Mendan? Menda qolgan hammasi joyida. Shuning uchun akillama, qoch. Mendan nimaga uyalasiz? Ichkiligingizga chidab yurganim uchunmi? Yo qiliqlaringizga chidayotganim uchunmi? Yo pul topib, ro'zg'or tebratayotganimdan uyalasizmi, a? Nimadan uyalasiz? Yo o'ynash topmaganmanmi? O! Chekagingni o'chir, bo'lmasa o'ldiraman. Bilaman. Bilaman meni nimaga yomon ko'rishingizni. Akamni xotinini yaxshi ko'rib menga uylangansiz-da. Haliyam uni yaxshi ko'rasiz-da. Buni 100 martadan ko'proq aytgansiz. Bilsang yaxshi. Chekagingni o'chirib yur. Ha, yashirmayman.